assalomu alaykum azizlar siz bugun xabar o'zining intervyu dasturini tomosha qilmoqdasiz bilasizki joriy yilning 5 iyun kuni qatar amiri o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyevning taklifiga binoan o'zbekistonga keldi 2 kunlik uchrashuvlardan so'ng o'zaro turli xil yo'nalishlar bo'yicha shartnomalar imzolandi biz bugun mana shu mavzuda suhbatlashish uchun studiyamizga siyosatshunos farhod Karimov taklif qilganmiz farhod aka assalomu alaykum xush kelibsiz vaqtingizni ayamasdan kelganingizga kattakon rahmat umuman mana shu o'zbekiston qatar munosabatlarini keling suhbatni tarixidan boshlasak umuman birinchi ma'muriyat davrida qatar bilan biz qanday aloqalar olib borganmiz qatar yaqin sharq mintaqasidagi umuman arab dunyosidagi arab davlatlari ichida yangi bir porlab chiqqan subyekt sifatida qarashimiz kerak qatarning bugungi kunda juda ham bir mashhur va mintaqada va umuman olganda musulmon dunyosida faolligini kuzatyapmiz ho'p bu faollik qachon boshlandi keling birinchi navbatda shunga to'xtalib o'tsak qatar biz bilamiz asosan energetik resurslar gaz va neft eksporti bilan butun iqtisodiyotni tikiladi va bugungi biz bilgan qatar aynan shu moliyaviy tushumlardan o'zini ko'tarib oldi va bugungi kunda shu bilan mashhur juda ham katta madaniy ma'rifiy siyosiy iqtisodiy tadbirlar <laughs> o'tkazadi butun mintaqa uchun siyosiy muzokaralar <laughs> va siyosiy o'sha muloqotlar <laughs> uchun o'zini maydon sifatida taklif etyapti platforma <laughs> sifatida taklif etilyapti aynan bu shunday faollik ko'p emas uzog'i bilan yigirma yil oldin boshlangan qatarning bugungi kunda bunday uh, rivojlangan davlat bo'lishiga bir qancha omillar bor albatta energiya resurslarini eksporti boshqa lekin asosiy mani shaxsiy fikrimcha bu uh, boshqa omil ya'ni ikki mm -hmm. minginchi yillar to'qsoninchi yillarni oxiridan boshlab qatar asosiy pulini kadrlarni shakllantirishga sarfladi ya'ni qatarning o'zi shundoq ham kam aholisi shular orasidan iqtidorli yoshlarni tanlab inson kapitali inson kapitali hr human resourcsni rivojlantirishdan boshladi va dunyonig eng nufuzli universitetlarida o'zlarini yoshlarini o'qitdi hmm. bugungi kunda qatar hukumati va qatar iqtisodiyotini yuritayotgan yoshlarning aksariyati mana shunday ta'lim olgan yoshlar yevropada ta'lim olgan yevropada uzoq sharq koreya yaponiya arab dunyosini o'zida ham misrda ta'lim olganlar ham bor ya'ni uh, kelajagini yoshlar bilan va faol aqlli dunyoqarashi keng yoshlar bilan ko'ra oldi qatar hmm. ya'ni yigirma yil oldingi pulini kelajakka investitsiya kiritdi bugun shu yoshlar qatar hukumatini va qatar iqtisodiyotini yurityapti shakllantirib ikki ming sakkizinchi yilda qatar butun umr va uning avlodi şey, uning o'sha xalqi faqatgina energiya resurslari eksport bilan yashayolmasligini qachondir bu kunlar tugashini tushunib yetgan holatda ikki ming o'ttiz strategiyasini tasdiqlaydi ikki ming sakkizinchi yildan boshlab aynan shu nufuzli dunyo nufuz universitetida o'qib kelgan talabalar yoshlar hokimiyatni iqtisodiyotni shakllantiradigan komandani shakllantirib aynan shu tashabbus bilan chiqishdi ikki ming sakkizinchi yildan boshlab qatar mintaqa yaqin mintaqalar va dunyoda imkoniyati bor bo'lgan davlatlarga energiya resurslaridan tushgan pullarni investitsiya kiritib kelajak bizneslarni shakllantirish haqida o'ylashni boshladi o'zbekiston hmm. bilan ham ko'p o'tmay o'sha yillarda munosabat tiklanishi boshlandi ya'ni shakllantirish hmm. ikki ming o'ninchi yilda xabaringlar bor o'zbekiston respublikasi birinchi prezidenti qatarga tashrif bilan e, borgandilar aynan shu bilan o'zbekiston e, qatar munosabatlarining haqiqiy jiddiy munosabatlari shakllanishni boshlagan edi poydevori qo'yildi poydevori shundan qo'yildi ya'ni tarixi ikki ming o'ninchi yildan boshlab ungacha um biz qatarni davlat sifatida unaqangi jiddiy hmm. e, bir bilmas edik faqatgina shu sport musobaqalarida qatar bilan o'zbekiston terma jamoalari uchrashib qolmasa qatar hmm. haqida umumiy unday tasavvurga ega emas edik hmm. yani, tor doiradagi mutaxassislar bilmasa umuman keng jamoatchilik iqtisodchilar tadbirkorlar bu narsa ta haqida tasavvurga ega emasdi hmm. bugun qatarni butun dunyo bilyapti xususan o'zbekiston hmm. ham aynan shuning uchun ham ikki ming o'ninchi yildan keyingi boshlangan faoliyat qatarni birinchi galda fors ko'rfas davlatlari yaqin sharq davlatlarida faolligini ko'rsatish va shular orasida liderlikka erishishga bo'lgan birinchi qadamlar boshlangandi shuning uchun qatar asosiy tashqi siyosatini mintaqa davlatlari bilan hmm. muzokaralar va munosabatlarni shakllantirish va rivojlantirishga qaratdi shuning uchun qo'shni mintaqalar davlatlari bilan tashqi siyosatda unchalik faollik kuzatilmagan hmm. lekin kelajak strategiyasida rejalashtirib ketgan edi planda bo'lgan bugun shu kunlar keldi hmm. ya'ni qatar bugungi kunda nafaqat mintaqa balkim yevropa uzoq sharq va markaziy osiyoga qiziqish bildiryapti o'zini ulkan investitsion potensialidan mintaqalardagi yangi iqtisodiy sohalarni rivojlantirishga va shu yerdagi bozorlarga kirib kelishga faollashishga kirishni boshladi hmm. xususan bugungi o'sha o'zbekistondagi um, tashrif ya'ni o'sha ikki kunlik tashrif asosiy maqsadi ham endi markaziy osiyoga ham markaziy osiyo bozorlariga ham markaziy osiyodagi hali o'zlashtirilmagan iqtisodiyot yo'nalishlariga investitsiya kiria kirib kelish maqsad asosiy maqsad shu asosiy maqsad shu shuning uchun ham bugungi kunda faoliyatini faollashuvini kuzatyapmiz qatar hmm. o'zi bunday faollashuvi ko'p emas hozir aytib o'tganimdek nari bersa o'n besh yillik tarixga ega bunaqa faollik hmm. va bu faollikda hozir aytib o'tdim asosiy inson kapitalini rivojlantirish orqali erishdi umuman demak hozirgi kunda ko'rishimiz mumkinki o'zbekiston va qatar munosabatlari yangi bir pog'onaga ko'tarilgan shunday desak ham bo'ladi albatta umuman mana shu munosabatlar faqat iqtisodiymi boshqa bir tomonlari ham bormi nima deb o'ylaysiz albatta biror bir iqtisodiyotni shakllantirish uchun siyosiy instrumentlar kerak chunki siyosiy instrumentlarsiz erkin iqtisodiyotni kafolatlab ber olmaysiz shu nuqtai nazardan men yana ozgina orqaroqqa qaytaman qatar birinchi galda arab dunyosida va yaqin sharqda o'zini siyosiy subyekt sifatida mintaqaviy <laughs> subyekt sifatida tan olinishiga harakat qildi o'sha <laughs> mintaqada bo'layotgan muammolarga o'zini vositachi sifatida <laughs> taklif eta boshladi misol uchun o'sha sudan muammosini taklif e, muammosida bir necha yillardan beri vositachilik qilgan misrdan o'tib o'zini vositachilikn taklif qildi va bilasizlarmi eng asosiy yutug'i aynan shunda bo'ldi <laughs> qatar o'sha sudan muammosida harakati bilan ko'zga ko'rinadigan natijalarga erishdi va hmm. bu bilan bu mintaqa musulmon dunyosi arab dunyosi davlat davlatlar ichida qatar o'zini kimligini ko'rsatib qo'ydi hmm. undan keyingi masala bu yaqin sharq muammolari bilan o'sha arab isroil muammolarida ham yoki fors ko'rfazini o'zidagi yaman muammosida ham vositachilik taklif qildi va sezilarli natijalarga erishdi shu hmm. bu, bilan musulmon dunyosi yaqin sharq va arab davlatlari ichida o'zini liderligini liderlikka davo qilayotganligini ko'rsata oldi va albatta bu qarshilikka duch keldi chunki biz bilgan o'sha an'anaviy liderlar bor arab dunyosida biz Saudi, bilgan yeah. saudiya misr chunki bular mintaqada asosiy vositachilikni asosiy masalalarda nima e, deydi liderlikni <laughs> ushlab kelayotgandi va bu e, harakatlar o'sha ikki ming o'ninchi yildan keyin harakatlar yangi bir davrni boshlanganligini ko'rsatdi mintaqa ana shundan keyin ham ikkinchi bosqichda endi yuqorida <laughs> aytib o'tdim qatar endi qo'shni mintaqalarga ham o'ziga madaniyati nuqtai nazaridan tarixi nuqtai nazaridan yaqin bo'lgan davlatlarga qiziqishini bildirdi shunday qiziqish markaziy osiyoga bo'ldi markaziy osiyoda eng ko'p xalqqa ega bo'lgan va tarixan yaqin bo'lgan o'zbekiston aholisi eng ko'p bo'lgan va potensiali eng ko'p bo'lgan va musulmon islom tarixida o'zbekiston o'zini tarixiga o'zini joyiga o'zini o'rniga ega bizdan o'sha al buxoriylar er al termiziylar butun arab dunyosi musulmon dunyosi biladi va shunday hmm. potensialni ko'rgan qatar va markaziy osiyoda asosiy subyekt sifatida igrok sifatida o'yinchi sifatida o'zbekistonni ko'ra oldi hmm. bizga nima kerak bizga manfaatlarimiz bizni manfaatlarimiz biz taraqqiyotni keyingi bosqichiga o'tdik ya'ni o'zimizni yopiq davlatdan ochiq davlat deb e'lon qildik hmm. lekin hali bunga ko'p bo'lgani yo'q biz ko'p gapiryapmiz turizmni rivojlantirishimiz kerak ko'p vektorli tashqi siyosatni yo'lga qo'yishimiz kerak diversifikatsiya qilishimiz kerak iqtisodiyotni deb bunga bizga nima deydi orqasida boshqa maqsadlar yo'q bo'lgan investitsiyalar xolis xolis bo'lgan investitsiyalar kerak bunday investitsiyalarni bilasizmi dunyoda kamdan kam davlatlar taklif etadi qatar bera oladimi shu investitsiyalarni qatar shuni ishontira oldi nimaga deb tushuntira olaman butun yevropada xizmat ko'rsatgich servislariga investitsiya kirita oldi hattoki sport yo'nalishiga ham kirita oldi va hmm. shu investitsiyalar orqasida o'zini geosiyosiy boshqa siyosatlarni ilgari surmadi shu orqali mintaqa davlatlarini ham ishonchiga kira oldi hattoki turtsiyaga ham turtsiyada iqtisodiy rivojlangan davlatga ham qatar investitsiya kiritadi va shu hmm. investitsiya kiritish orqali o'zini siyosiy maqsadlarini ilgari surmadi qatar har hmm. holda biz ko'rmadik mutaxassis sifatida unaqa yetakchi geosiyosiy maqsadlarni surmadi va bu o'n yil ichida davlatlar kuzatib qatar investitsiyasiga ishonchi oshdi beg'araz beg'araz desak bo'ladi endi yani. bizni kuzatischlarimiz natijasida o'zbekistonga ham aynan shunday investitsiyalar kerak hmm. biz ko'p goa sohalarimiz bor bu sohalarni investitsiya kiritmasdan rivojlantirish qiyin ayniqsa tashqaridan investitsiya kerak hmm. bizga dunyoni qudratli davlatlari investitsiya kirishni taklif etadi hmm. lekin bu investitsiyalarni ortida siyosiy maqsadlar ham bo'lishi mumkin va bo'ladi ham ayrimlari taklif ham shunaqa takliflarni bildirishadi ayrim ay, ham albatta har qanday investitsiyani orqasida maqsadsiz maqsad bizga o'bekiston nuqtai nazaridan mana shunday siyosiy maqsadlari kam bo'lgan yoki bizga zarar yetkazmaydigan investitsiyalar ham kerak shu investitsiyani bizga xatar bugun taklif etyapti nimaga endi biz bundan rad etishimiz kerak hmm. qachonki bizga infrastrukturani ishlab chiqarishni va eng asosiysi energiya resurslarimizni tashqi dunyoga chiqarishda vositachilik qilish infrastrukturasini shakllantirishni taklif etayotgan beg'araz yordamlarni beg'araj bittasi taklif qilib turibdi va eng asosiysi bizda shuncha potensial bo'lib turib ichki turizm va tashqi turizmni rivojlantirishga pul tikkaman deyapti qatar bu bizani eng og'riqli bo'lgan nu nuqtalarimiz aslini olganda biz o'zimizni energiya resurslarimizni tashqariga sotish uchun bir qancha chegaralar bor siz biz bilgan aynan shu chegaralardan o'tib qatar infrastrukturani shakllantirib markaziy osiyodagi energiya resurslarni sotish imkoniyatini bu degani jahon bozoriga chiqamiz jahon bozoriga chiqqanligimiz biz endi bundan buyog'iga narxlarni erkin belgilash imkoniyatlarimiz yanada oshadi hmm. aynan shu narsani qatar ta taklif ta etayotgan ekan va bunday holatda uni potensiali yetishini ham biz ko'rib turibmiz nafaqat energiya resurslarini sotish balki ularni aniqlash kavlab olishda ham bizda nozik juda judayam muammolarimiz bor ana shularga ham qatar e'tibor qaratsa kerak albatta, albatta. bilasizmi mana qatar o'n yil oldin ikki ming o'n uchinchi yildagi statistikani aytaman o'zini uh, yalpi ichki mahsulotini ellik foizini gaz va neftdan Neft. sotishda di eksportdan tushirgan bugun o'n uch foizdan oshmaydi shu hmm. nima uchun qayta ishlash va tayyor mahsulot sotishni o'rgandi ular xom hmm. ashyo shaklida sotish emas neftni o'zini chiqarib barrelda sotish emas tayyor mahsulot qayta ishlashni boshqasini yo'lga qo'yib oldi qatar demak unda tajriba bor unda demak investitsiya bor demak unda texnologiya bor nimaga endi biz shu narsa imkoniyat tajriba borkak hmm. tajriba bor va uni butun dunyo ko'rib o'tiridi va bunday davlatlar bilasizlarmi har qanday joyga ham investitsiya qilishga taklif qilavermaydi ko'zi yetgan va ishona olgan joyga tinvestitiya qiladi va investitsiyani miqdori juda ham katta bir kelganda mana shu kunlarda bo'lib turgan tashrifda o'n ikki milliard dollarlik investitsiya kiritishni bo'yniga oldi xatar bu uncha muncha rivojlangan davlatlar ham bunday katta investitsiya bera harak, olmaydi harak, harakat qilolmaydi haa va bundan biz foydalanib qolishimiz kerak faqatgina umuman uh, mana shu uh, kungacha ya'ni ikki ming o'ninchi yildan ikki ming yigirma uchinchi yilgacha o'zbekistonda qatar elchixonasi bo'lmagan ekan o'tgan uh, oyda may oyidakizii maykuni sakkizinchi may kuni ochildi nega shu paytgacha qatar elchixonasi o'zbekistonda ochilmagan bilamiz tashqi siyosat har bir davlat tashqi siyosati ichki manfaatlardan, manfaatlardan, manfaatlardan Hı -hı. Demek, milli va milliy manfaatlardan shakllanadi demak qatarning milliy manfaatlari va tashqi siyosati o'n besh yigirma yil oldin shu darajada yetishib chiqmagan bugun hozir aytib o'tdim o'zini mintaqasidan chiqib tashqi qo'shni mintaqalarda faoliyat yuritishni boshladi qatar bugun shunga yetib keldi qatar ya'ni hmm. uning milliy manfaatlari uning kelajakni ko'ra olishi boshqa mintaqalardagi integratsiya bilan bo'la olishini tushunib yetdi a hmm. bugun o'zbekistonning faol tashqi siyosati ochiqlik siyosati va investitsiyalar jalb qilishga bo'lgan loyihalardagi qiziqish hmm. qatarni bugun o'zbekistonda elchixona ochishga qaror qabul qilishga olib keldi elchixona bilasizlarmi bu faqat iqtisodiy emas bu keyinchalik siyosiy boshqa munosabatlarni ham integratsiyalarni ham sababchi bo'luvchi asosiy subyekt chunki davlatlar mintaqalar orqali gaplashadi boshqachasi gaplashib bo'lmaydi diplomatik protokolda diplomatik qonun qoidalar shunaqa shunday ekan o'zbekistonda ya'ni markaziy osiyoda birinchilar bo'lib o'zbekistonda bunday o'sha elxona -chonol. elchixonalar ochish va tashkil shunday qilib yuritish ishni tashkil etish Ma man o'ylaymanki qatarni uzoqqa ko'zlangan strategiyasi uzoqqa ko'zlangan bir maqsadlarni anglatadi hmm. agarda qatarning markaziy osiyo va xususan o'zbekistonda uzoq yillarga mo'ljallangan rejalari bo'lmaganda edi bunday tashabbus bilan chiqmagan bo'lardi misol uchun qatarni o'sha investitsiya katta katta investitsiya kirgizyapti o'zimizdagi o'sha bir <laughs> monopolist kompaniyalar ularga yo'l berarmikan endi bilasizmi bizda kompaniyalar bilan dunyo darajasidagi kompaniyalarning farqi bor mm -hmm. masalan o'sha şey, aviakompaniya sohasidan qatar airwaysni bilamiz u dunyodagi top xizmat ko'rsatuvchi kompaniyalar bilan bahslasha oladigan kompaniya shunday mm -hmm. ekan bunday kompaniyalarni kirib kelishi har qanday monopoliyaga juda ham jiddiy zarar yetkazadi zarar yetkazadi albatta eng asosiysi bu yerdan jamiyat va davlat yetadi hmm. biz shundan quvonishimiz kerak biz shunga yo'l ochib bera olarmikinmiz yo'l ochib bera olmaganimizda edi biz elchixona ochishga ruxsat bermagan demak siyosiy iroda bor siyosiy xohish bor qo'llab quvvatlash bor shundan kelib chiqqan holatda ularni qabul qilyapmiz demak o'zbekiston tomonining rejalarida ham xuddi shunday narsa bor ya'ni bilasizlar monopoliyani sindirish uchun yo'nalishlarni kengaytirii diversifikatsiya qilish uchun faqatgina ichki potensial yetarli emasda tashqaridan variantlar bo'lishi kerak va shu variantni qaytarb bera oladi chunki u juda ham yirik subyekt sifatida biznes sohasida shakllana oldi mana shu kirgizayotgan investitsiyalari misol uchun tag olib ketib qolmasmikin ya'ni ko'rganmiz ya'ni bir paytlar katta katta davlatlar o'zbekistonda katta zavodlar qurish kerak edi lekin ayrim sabablarga ko'ra bu zavodlar to'xtab qolgan qurilishi ya'ni mana shu kirgizayotgan investitsiyalar ham mana shunaqa bir tag olib ketib qolmasmikin vaqt o'tgandan keyin yo'q teg olib ketmasligiga endi shaxsan o'zimni subyektiv fikrimni bildiraman birinchi navbatda qatar bir joyga investitsiya kiritishdan oldin umuman hozir arab davlatlari <imit> shunaqa tahlil narsaga o'rgangan ularda ham tahlil markazlari miyalari bor <imit> ya'ni bir davlatga bitta mintaqaga investitsiya kiritishdan oldin obdon o'rganishadi birinchi navbatda human resorcs o'rganiladi inson kapital ertaga man shu davlatga shu mintaqaga pul tiksam mana shu pulimni shu yerdagi aholi va shu yerdagi inson resursi o'zini oqlash uchun xizmat qiladimi yoki yo'q bo'lib ketadimi degan narsani obdon o'ylashadi arablar bu narsani yaxshi o'rganishdi va ishonchim komilki bizga ham shunday investitsion takliflar chiqishdan oldin bir necha yil kerak bo'lsa o'rganish o'rganilgan tahlil qilingan va siyosiy kafolatlarni ham olgan chunki bu kafolatlarni olmasdan turib milliardlab pulni investitsiya tikish bu xato bo'ladi u siz aytganingizda bo'lganda unda yuz million ellik million tikib ko'rgan bo'lardim sinab ko'rish yuz millionga ham zavod qursa bo'ladi masalan qurib bo'lmasa keyin sekin qochish demak ishonch bor demak kafolat borki milliardlab pul tikilyapti bu shunchaki mm -hmm. yo'qolib ketadigan summa emasda bular albatta o'n ikki milliard ozmuncha pulmi umuman o'zbekistonni mana shu hozir uh, xitoy ham um, planlar rejalari bilan chiqyapti misol uchun bir kamar bir yo'l loyihasi qatar ham albatta ko'ryaptiki o'zbekiston kelajakda bir chorraha bo'lishi mumkin mana shundan manimcha qatar ham shundan uh, foydalanib qolish rejalari bo'lsa kerak albatta endi markaziy osiyo xususan o'zbekistonni umuman olganda dunyo darajasida qaraydigan bo'lsangiz ko'p olimlar bugungi kundagi tahlilchilar yoki o'sha tahliliy markazlar o'sha aqshda joylashgan germaniya boshqalarda tahlillarda chiqib turadi hmm. va asosiy urg'u o'zbekistonga berilayotganligi oshu tahlil ma'lumotlarda ko'rasiz hmm. birinchi marta birinchi masala o'zbekistondagi hozir aytib o'tdim inson kapitali hmm. inson kapitali demak yuqori ekan bu mani yoki mahalliy olimlarni fikri emas dunyo olimlari va tahliliy markazlar berayotgan fikr o'zbekistonda inson resursi va inson kapitaliga bo'lgan ishonch katta bu investitsiyani eng asosiy shartida davlat ham e'tibor qaratyapti davlat ham e'tibor qaratyapti mm -hmm. loyihalar qilinyapti byudjetdan asosiysh so ijtimoiy sohaga qaratilyapti ta'lim sohasi va hokazo va bu narsani biz ichida turib uncha sezmasligimiz mumkin va bilasizmi har kuni o'zgarish bo'lgandan keyin shu o'zgarishni o'rganib qolasiz bu odatiy holday qabul qilishni boshlaysizda shunday bo'lishi kerak vaholang tashqaridan kuzatiladigan bo'lsa bu o'sishni sezishyapti va bu o'sishni sezishi birinchi navbatda investitsion bozorda faol bo'lgan arablar sezyapti xitoy hmm. sezyapti chunki ular qo'lida katta miqdordagi pul bor ertaga bu pul shunchaki qog'oz bo'lib qolishi mumkin shunchaki bir hmm. serverlardagi bir raqam bo'lib bu qolishi mumkin buni realizatsiya qilish kerak buni kapitalizatsiya qilish kerak buniak ko'paytirish kerak buni moddiylashtirish kerak aynan shu moddiylashtirilmagan hududlarga kiradi markaziy osiyo bizdagi sohalar rivojlanayotgan sohalar bilan potensialimiz o'rtasidagi farq juda kattada hmm. va shu potensialni ular kelib o'zini ishtiroki orqali foydalanmoqchi hmm. umuman qatar bilan geomafkuraviy e, misol uchun yaqinlashishimiz ham mumkinmi biz e, yangi konstitutsiyada ham tasdiqlandi dunyoviy davlatmiz hmm. ular teokratik ya'ni diniy davlat lekin ish yuritishi ularda ham dunyoviy Hmm. ko'rsanglar o'sha elchixonalari tashqi ishlar vazirligi boshqasi ham dunyoviy ya'ni o'sha xalqaro tan olgan normativlar normalar asosida venada tasdiqlangan hmm. prinsiplar asosida ish faoliyat yuritadi bu jihatdan bizda ish yuritishimizda farq bo'lmaydi ya'ni biz hmm. dunyo tan olgan tilda gapiramiz qaysiki hmm. ish yuritish tilida ya'ni tizimlar borasida tizimlar bor ishlaydi madaniyatimiz yaqin hmm. biz dunyoviy davlatmiz jamiyatimiz aholisi ko'proq musulmonlar va biz islom dini tarixiga madaniyatiga ulkan hissa qo'shgan jamiyat sifatida ular ham qaraydi va ko'proq biz bilasizmi biz ularga mana madaniy jihatdan qiziqishimiz emas ularning bizga qiziqishi katta ular demak bizga madaniy jihatdan juda ham qiziqyapti juda ham qiziqadi ularni qiziqadigan narsa shu shu islom tarixidagi islom madaniyatiga ulkan hissa qo'shganimizga ular ham kelib sherik bo'lib rivojlantirish demak bekorga samarqanddan ham olmagan albatta buni juda ham o'sha Hmm. simvolik anaqalari hmm. ko'p sh al buxoriy hmm. boshqa joyga tashriflar boshqalarning ham juda ham katta nima uh, deydi uh, bir o'ziga yarasha bir omillari borda sabablari bor umuman olganda qatar markaziy osiyoda xavfsizlikni uh, ta'minlashga o'zini hissasini qo'shmoqchi shu masala bo'yicha masalan bilamiz uh, ko'p yillar davomida qatarda uh, afg'oniston o'sha tolibonlarni shtab štrap, kvartirasi hmm. bo'lgan endi biz bilganimiz faqat tolibon vaholanki o'zi qatarda o'sha yaqin sharq mintaqasidagi boshqa siyosiy kuchlarni ham shtab kartiyalari bo'lgan hmm. ya'ni siyosiy platforma sifatida qatar o'zini 15 yildan beri taklif etib kelyapti bu bilan mintaqadagi va yaqin hududlardagi siyosiy kuchlarning hmm. ishonchi kirish uchun va ertaga ishonchli subyekt sifatida ishonchli davlat sifatida o'sha siyosiy kuchlar bilan yaqin bo'lish uchun ko'p faoliyat yuritadi qatar hmm. markaziy osiyoga ham afg'onistonyn yani, tolibonlar va markaziy osiyo davlatlar o'rtagi vositachilik taklif qila olishi mumkin qaar xavfsizlikni <laughs> ta'minlay oladimi xavfsizlik ta'minlash haqida emas xavfsizlik hmm. ta'minlashda vositachilik vositachilik o'rtaga chunki tolibonlar biz bilamiz rasman hal hech qaysi davlatdan tan olingani y' yeah? to'g'ri o'zbekiston milliy manfaatlar nuqtai nazaridan o'sha yerda amalda bo'lib turgan de fakto bilan hukumat bilan muloqotga kirishyapti biz ular bilan qo'shnimiz afg'oniston xalqi bizga necha yillik tarixan yaqin yaqin xalq bitta mintaqani odamlarimiz shu nuqtai nazardan bizni muammolarimiz ham maqsadlarimiz ham chambarchas bog'liq va bizni eng asosiy anaqamiz dengizga chiqishda afg'oniston bizni eng qulay marshrutimiz shuning uchun biz har qanaqasiga afg'onistonni amaldagi de facto bo'lsin de deyuri bo'lsin hukumatlari bilan siyosiy kuchlari bilan muloqot qilishga kliş, majburmiz muloqot qilamiz do'stona biz har doim o'z milliy manfaatlarimiziaz qilamiz shu nuqtai nazardan afg'oniston ya'ni bugungi kundagi tolibon qatar bilan juda ham yaqin munosabatlarga ega hattoki tolibon kelishidan oldin qatar bilan juda ham yaqin munosabatlarga ega edi chunki bir necha yil oldin ham aynan tolibon va amerika o'rtasidagi muzokaralar dohada xuddi shunday platforma shundayplatformadoha juda ham ko'p siyosiy umuman yaqin sharqdagi o'sha yaman muammosi ham o'sha yerda bor muhokama qilinadi sudan ham va hokazo boshqalar ya'ni betaraflik va e, subyektiv yondashmaslik pozitsiyasini ushlagani uchun is. ham ishonchga kiritgan yani. ha yana obyektiv qaraydi bu holatda ham obyektiv o'zini vositachiligini kiritishni taklif etyapti nima uchun qatarga nima kerak bu is Ha, nima uchun kerak ya'ni o'rta kash endi qarang bir taklif qilganda 12 milliard investitsiya kirityapti buni orqasidan yana nechi milliardlab investitsiya kiradi degani endi tasavvur hmm. qiling siz bir joyga investitsiya kiritasiz-da, u yerda biznesni rivojlantirasiz-da, Turalim, albatta, düşünde, üçün, adygan, hmm. bărtarafie bărtarafie e. bu yerda xavfsizligi sizni qiziqtiradimi albatta chunki ertaga pul kuyib ketishi kerakmi xuddi shunday xuddi shu xavfsizlik ta'minlash uchun xavfsizlikka tahdid soladigan omillarni bartaraf etishga kirishyapsiz investor sifatida bu yerda asosiy masala afg'oniston bo'lib turibdi markaziy osiyo uchun hmm. demak markaziy osiyoda tinchlik barqarorlik bo'lishi va jahon bozoriga chiqishi uchun birinchi galda afg'oniston va markaziy osiyo o'rtasidagi munosabatlarni mustahkam hmm. qilish kerak ishonchga asoslangan biz u yerda ertaga e, temir yo'l o'tkazamiz vaqti kelib gaz trubinalar hmm. trubo o'tkazarmiz ertaga bizga kafolat kerak shu hmm. kafolatni bo'ladi degan bir vositachi sifatida o'zini taklif etyapti vakil sifatida qatar va bu qatarni bunday vakilligini o'ylab ko'rish kerakki hmm. balkim samarali bo'lar chunki ne ne davlatlar o'zini vositachiligini taklif etganda ham bir samara bo'lmagan bo'lmagandi lekin bu kichkina davlatni orqasida milliardlab investitsiyaga ega bo'lgan potensialga ega bo'lgan davlatni faoliyatimiz yaqin sharqda ko'rdik demak qo'ldan kela olar ekan eplay oladi ruschada aytganda почему бы ы deydiku hmm. eplay oladi va shu narsadan biz ham foydalanishimiz kerak azizlar siz xabar uzni intervyu dasturini tomosha qildingiz keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling